Androidda o'ynaydiganlar uchun ajoyib taklifim bor. Videoni oxirigacha ko'ring. Androidda PUBG o'ynaydigan content makerlardan komanda yig'yapman. Klassikada birga content olamiz deb 2-3 kundan beri video qo'ydim. Ancha-muncha bolalar yozdi, tak keyin ko'pchilik yozdiki, Androidda qotadi ekran zapisda deyishdi. Androidda ham ekran zapisda qotishni anchagina kamaytirsa bo'ladi. Hozir men sizlarga buni o'rgataman. Ekran zapisda to'g'ri qilib olishinglar kerak buning uchun. Telefoningizda zapis qiladigan o'zini ilovasidan xuddi shunday qilib chiqinglar. Kachisi ham normalniy bo'ladi. Tak telefoningizga qotirmaydi uncha-munchaga. Bemalol ekran zapis qilib o'ynasalar ham bo'ladi. O'zim ham Androidda o'ynayman. Shuning uchun video qilib chiqyapman jigarlar. Komandamizga qo'shilgan har bitta Android content makerni xuddi shu gruppaga qo'shaman. Ya'ni bu gruppada nimalar bo'ladi? Siz o'z contentingizni Instagramga qo'yganingizdan keyin shu gruppaga linkini tashlasangiz, komandamiz a'zolari videongizga podeshka qilib ko'tarilishingizga yordam beradi. Agar komandamizga qo'shilmoqchi bo'lsangiz, shunchaki kommentariyada pin qilingan IDga duzlatashang yoki komment